Mehr-muhabbatga oshno qalblar. Hayotingiz davomida unutilmas onlarni, baxtli lahzalarni tarix zarvaraqlariga muhrlashni istaysizmi? Telegram tarmog'idagi Tabriklar vaqti kanali aynan sizlar uchun. O'z yaqinlaringizga bayramona qutlovlar va samimiy tilaklarni armug'on etish imkoniyatiga egasiz. Masofalar olis bo'lsa-da, ko'ngillar yaqin. Tabriklar vaqti sevimli va mehrli kanal. Assalomu alaykum yaxshilardan-da yaxshi insonlarim, assalomu alaykum sog'inganlarim, sog'inib kutganlarim. Robbim Allohim in'om etgan yana bir chiroyli, fayzli kunda sizlar bilan g'oyibona tenglashib turganimdan judayam xursandman. Sizni ko'rmasamda borligingizni his etaman. Azizlar, ayni daqiqalarda ijtimoiy Telegram tarmoqlarida keng tarqalgan yaqinlarimga dil izhorlarim radio loyihasini tinglayapsiz. Siz bilan diydorda esa loyiha boshlovchisi Kamina Nilufar xonim sizning xizmatingizdaman. Bugun ham o'z tavallud ayyomlarini nishonlayotgan vatandoshlarimizni loyihamiz nomidan maxsus tabriklaymiz va studiyamizga yetib kelgan navbatdagi tabriknomani o'qib eshittirishni boshlayman. Hayajonli oylarni, go'zal daqiqalarni qarshi olayotgan vatandoshlarimiz orasida Islom aka ham bor ekanlar. Ushbu kun munosabati bilan Islom akani tabriklab, oila a'zolari, farzandlari, o'g'illari Stanislav, Vladislav, Sayotbek, qaynononjonisi Naylaxon opa va alohida turmush o'rtog'i Dianaxon tabriklayaptilar. Samimiy tilaklarini biz tomonimizdan o'qib eshitishimizni iltimos qilgan ekanlar. Bizda birozgina hayajonli daqiqalar. Assalomu alaykum suyangan tog'im, qalbim sohibi. Farzandlarimning mehribon dadajonisi, menga hamisha borlig'ini baxshida etgan insonim, umr yo'ldoshim. Sizni bugungi shukronalik ayyomlaringiz payg'ambarimizga ummat, yaqinlaringiz uchun ne'mat bo'lgan kuningiz bilan tabriklayman. Alloh bergan muhabbatim, mehribonim, menga hamisha mehrini, qalbini borlig'ini baxshida etgan suyukligim. Allohim sizni doimo o'z panohida asrasin. Borligingizni o'zi menga bir omad, mening baxtimdir, dadajonisi. Ilohim farzandlarimizni rohatini birgalikda ko'rib, qo'sha qarib yurishlik nasibu ro'zi aylasin. Siz bilan o'tayotgan hayotimdan minnatdorman. Siz tufayli onalik, ayollik baxti qanchalik go'zal ekanligini his etdim, dadajonisi. Hayotim mazmuni yagonam, bir donam, jonim, jahonim. Borlig'i meni. Alloh sizni doimo o'z panohida asrasin. Har yerda qaddingiz, qadringiz baland bo'lsin. Yaratgandan so'ragan barcha orzu, ezgu tilaklaringiz ro'yobga chiqsin. Bir-birimizga bo'lgan muhabbatimiz, ishonchimiz, sadoqatimiz, sevgimiz, mehrimiz abadiy va so'nmas bo'lishini xohlayman, dadajonisi. Va men ham sizni umrimni so'ngiga qadar sevaman, sevaveraman. Siz mening jonu jahonim, hayotim mazmunisiz, azizim. Siz menga keraksiz, doimo baxtim uchun bor bo'ling. Men ayolingiz qo'llari hamisha siz uchun duodadir. Begim, sizni judayam yaxshi ko'raman. Siz mening borlig'im, jonu jahonim. O'zimning sevgilim, azizim, jonim, barchadan qizg'ongan rashkchi insonim. Men sizni bir umr baxtli qilaman. Hayotim mazmuni sizni boringizcha yaxshi ko'raman. Turmushning ishlari og'ir kelsa ham, sizning borligingiz dardimga malham, qalbdagi ardog'im, jon tomir rishtam. Men sizni bir umr baxtli qilaman. Hayotim mazmuni. Sizni boringizcha yaxshi ko'raman, deb mana shunday samimiy tilaklarni Dianaxon o'z turmush o'rtoqlari Islom aka uchun taqdim etib qo'lyaptilar. Islom aka, qabul qilib olasiz. Yana bir bora loyihamiz nomidan oila a'zolaringiz Dianaxon nomlaridan sizni maxsus tabriklaymiz. Har bir kuningiz mana shunday quvonchlarga, shodliklarga yo'g'rilgan kun bo'lsin, akajon. Bugun loyihamiz qahramoni sizsiz va siz uchun yaqinlaringiz, ayolingiz Dianaxon nomlaridan buyurtma qilingan tarona siz uchun to'lqinlarimizda jarang sochadi. Bayramni yaxshi kayfiyatda o'tkazing, o'zingizni ehtiyot qiling, omon bo'ling, sog' bo'ling. Стрелки крутятся все быстрей, стали звезды на год взрослей. Лист сорвался с календаря, но не стоит грустить зря. И не зря в день рождения собираются все друзья. И чем больше друзей вокруг, тем моложе сердце стук. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. Телеграммы летят в окно, пусть порой не всегда везло. Не печалься и не жалей, будет много светлых дней. Со свечами большой пирог и шампанское в потолок. Сколько будет земля кружить, столько будем жить. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Успеха, радости, везения, любых желаний исполнения и миллион ночей и дней. С днем рождения! Любви до головокружения и чумового настроения и самых преданных друзей. С днем рождения! Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения! Льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения! Для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от От сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать, чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления, здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления, здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления, здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения для тебя.